assalomu alaykum so'nggi kunda jahonda sodir bo'lgan voqealar yana kundalik dajisimizdag'azoda vaziyat hamon og'irligicha qolyapti washington post nashri sun'iy yo'ldosh orqali tushirilgan suratlarga asoslanib isroil g'azoda yuqori vayrongarchiliklar keltirib chiqarayotgan usulda jang olib borayotgani yaqin bir asr ichida bunaqasi kuzatilmaganini ta'kidlagan 7 haftadan buyon g'azo sektorida bosqinni amalga oshirayotgan isroil suriyaning halab shahrida 3 yillik janglar ichida vayron qilingan binolardan ikki barobar ko'proq binolarni yer bilan bitta qilgan isroil bosqini tufayli g'azo sektorida halok bo'lgan insonlar soni 20674 kishiga yetdi ularning katta qismini tinch aholi vakillari asosan bolalar va ayollar tashkil etadi g'azo sog'liqni saqlash vaziri spikeri ashraf al qudratning aytishicha so'nggi 24 soat ichida isroil armiyasi 250 nafar falastinlikni o'ldirgan va 500 dan ziyod insonni yaralagan 7 oktyabr kunidan buyon yaradorlar soni 55 besh mingdan ortmoqda isroil bosh vaziri Benjamin netanyahu wall street journal nashriga bergan intervyusida falastin bilan tinchlikka erishishning asosiy uch shartini sanab o'tdi netanyaxuga ko'ra avvalo hamas to'liq yo'q qilinishi kerak ikkinchidan g'azo sektori to'liq qurolsizlantirilishi lozim nihoyat falastin jamiyati radikallashuvdan xalos bo'lishi kerak isroil bosh vaziri binyamin netanyahuning aytishicha g'azodagi urush uning mamlakatiga juda qimmatga tushmoqda netanyaxu isroil oxirigacha to'liq kuch bilan davom etishini ta'kidlab urush uzoq davom etadi degan 7 oktyabrdan buyon aqsh isroilga qurol yarog' va o'qdor ok ortilgan 7 ta kema 230 ta samolyot jo'natgani ma'lum bo'ldi isroilning idiot axranot gazetasiga ko'ra bu qurol yaroqlar asosan artilleriya snaryadlari zirhli texnikalar va harbiylar uchun bazaviy maslahalardan iborat g'azodagi qarshilik kuchlari isroilning ashkelon shahriga tunda raketa uchirgan va isroilning 130 dan ortiq aholi punktlari elektr energiyasidan uzilib qolgan bir hafta ichida ukraina qurolli kuchlari rossiya armiyasining beshta harbiy samolyotini urib tushirdi dedi 25. dekabr dushanba kuni ukraina prezidenti vlodimir zelenskiy urush paytida rojdestvo oqshomi bizning askarlar nafaqat o'ttizga yaqin shahidlar va bir necha raketani balki rossiyaning ikkita suv samolyotini ham urib tushirdi deb yozgan zelenskiy o'z telegram kanalida ukraina harbiylari rossiyaning don ikki jangovar qiruvchi samolyoti donetsk oblasti uzra su o'ttiz va qora dengiz uzra su 30 sm yo'q qilinganini e'lon qilishgan 22 dekabr kuni ukraina harbiy havo kuchlari qo'mondoni nikola Alishchuk janubiy yo'nalishda rossiyaning uchta su o'ttiz to'rt samolyoti urib tushirilganini ma'lum qilgan ukraina rossiyaning Novocherkassk desant kemasi cho'ktirib <imitation> yuborilganini ma'lum qildi alishuk 26 dekabr kuni rossiya qora dengiz flotining Novocherkassk yirik desant kemasi Qrimning feodosiya shahrida cho'ktirib yuborilganini aytdi qrimning rossiyadan tayinlangan rahbari sergey Aksyonov portdagi portlashni tasdiqladi qrimdagi feodosiya portida kuchli portlash va yong'in sodir bo'lgani aks etgan videolar turli pabliklarda tarqalgan taxminlarga ko'ra Novocherkassk desant kemasidan eronning shahid dronlarini tashishda foydalanilgan kiyev jahon bankidan ukrainada barqaror boshqaruv uchun davlat xarajatlarini qo'llab quvvatlash dasturi doirasida bir milliard 340 million dollar olgan ukraina moliya vazirligi bayonotida aytilishicha moliyalashtirish jahon bankining 1 milliard 86 million dollarlik krediti 190 million dollarlik norvegiya granti aqshdan 50 million dollar va shvetsariyadan 20 million dollardan iborat yordam asosida shakllantirilgan <anto> vazirlik bu mablag'lar ukraina davlat <government> byudjetining xavfsizlik va mudofaa bilan bog'liq bo'lmagan xarajatlarini qisman qoplashga yo'naltirilishini ma'lum qildi serbiya poytaxti belgradda so'nggi muxolifat tarafdorlarining namoyishlari 8 kundan beri davom etmoqda kamida 38 kishi qo'lga olingan belgrad shahrida serbiya zulmga qarshi muxolifat koalitsiyasini qo'llovchi talabalarning kurash tashkilotiga a'zo bir necha yuz odam markaziy saylov komissiyasiga eltuvchi yo'lni berkitib qo'ygan shuningdek muxolifat siyosiy koalitsiyasining tarafdorlari serbiya hukumati binolari va xorijiy elchixonalar joylashgan Knez Milosh markaziy ko'chasini to'sib qo'yishgan guvohlarning so'zlariga ko'ra politsiya bilan to'qnashuvlar bo'lmagan talabalar yo'lda futbol va voleybol o'ynashgan namoyishchilar davlat boshqaruvi vazirligidan 17 dekabr kuni bo'lib o'tgan parlament saylovlarida qonun buzilishiga yo'l qo'yilgan qo'yilmaganini aniqlash uchun saylov ro'yxatlarini qayta tekshirishni talab qilishgan rossiyaning sankt peterburg shahrida mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar sammiti oldidan yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo davlatlar rahbarlarining yig'ilishi bo'lib o'tdi rossiya belarus armaniston qozog'iston va qirg'iziston a'zo bo'lgan bu iqtisodiy ittifoq eron bilan erkin savdo kelishuvi haqida hujjat imzoladi shuningdek yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo davlatlar yetakchilari ittifoqni 2045 yilgacha rivojlantirish to'g'risida deklaratsiyani tasdiqlashdi eslatib o'tamiz o'zbekiston rossiya tashabbusi bilan tuzilgan bu ittifoqning a'zosi hisoblanmaydi kuzatuvchi maqomida yig'ilishlarda ishtirok etib keladi xolos janubiy koreya 682 turdagi tovarlarni rossiyaga yetkazib berishni taqiqlamoqda bu taqiq 2024 yil boshidan kuchga kiradi shu tariqa rossiyaga eksport qilinishi taqiqlangan tovarlar turi 1159 ming bu taqiqlar belarus uchun ham amal qiladi rossiya markaziy banki rahbari elvira nabiullina mamlakat moliya sektoriga eng og'ir ta'sir qilgan g'arb sanksiyalarini sanab o'tdi rossiyaning SWIFT xalqaro to'lov tizimidan uzilishi rossiya moliya sektori uchun haligacha hal etilmagan muammo bo'lib qolyapti dedi u garchi bu tahdid 2014 yildan beri mavjud bo'lib rossiya federatsiyasi unga qarshi milliy to'lov infratuzilmasini qurgan bo'lsa-da, muammo aynan transchegaraviy o'tkazmalarning mumkin emasligida bo'ldi nabiullinaga ko'ra rossiya markaziy bankining xorijdagi zaxiralarini muzlatish barcha markaziy banklar uchun juda salbiy signalga aylandi chunki bu zaxira xavfsizligining asosiy tamoyillarini buzishdi. rossiya qo'shinlari donetsk shahri yaqinidagi maryinka shaharchasini egallashgan bu haqda rossiya mudofaa vaziri sergey shaygu prezident vladimir putinga e hisobot bergan maryinkaning egallanishi donetskni ukraina qurolli kuchlari o'q yomg'irlardan samaraliroq himoya qilish imkonini beradi dedi shaygu putin esa maryinka egallanishi bilan ukrainaning jangovar bo'linmalari donetskdan uzoqlashtirilishini ta'kidlagan va shaharchani egallashda jonbozlik ko'rsatgan harbiylarni davlat mukofotlariga tavsiya qilishni so'ragan ukraina marinkani 2014 yildan beri himoya qilib keladi urushgacha 10 ming aholi yashagan shaharchada hozir biror inson biror sog' bino qolmagan shaharcha to'liq yer bilan yakson qiln rossiyalik muxolifatchi siyosiy mahbus aleksey navalniyni 20 kundan beri <laughs> qidirayotgan hammaslaklari uni yamal nemets avtonom okrugida joylashgan harb poselkasidagi uchinchi jazoni o'tash koloniyasidan topishgan navalniyning matbuot kotibi kira yarmish unda hammasi joyida ekanini ma'lum qilgan harb posyolkasi uralning qutb chizig'idan yuqori qismida salixard shaharchasidan 35 besh kilometr uzoqda joylashgan bu koloniyaga amalda yetib borishning imkoni yo'q u yerga hattoki xat ham jo'natib bo'lmaydi bu dunyodan izolyatsiya qilishning maksimal imkonli darajasi hammasi shuning uchun qilingan deb yozgan navalniyning hammasidagi leonid volkov qirg'iziston rasman bayrog'ini almashtirdi prezident sadir Japarov tomonidan imzolangan qonun erkin too gazetasida e'lon qilindi bu endi qirg'izistonning bayrog'i ushbu suratda ko'rsatilganiga almashganini bildiradi qirg'iziston bayrog'ida kichik o'zgarishlar amalga oshirildi bayroqning qizil rangi o'zgarmagan undagi quyosh tasvirining to'lqinsimon nurlari tik nurlarga almashtirilgan o'tovning tomidagi tuynuk tasviridagi xivichlar soni esa 3 tadan 4 to'rttaga ko'paytirilgan avvalroq japarov qirg'izistonda yangi bayroqlar osila boshlagach bayroqqa ehtiyot bo'lib munosabati bo'lish talabi eski bayroqlarga ham tegishli bo'lib qolaverishini ta'kidlagan edi. bu bugunchalik sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz salomat bo'ling